Assalomu alaykum Oyna Jahon orqali bizni tomosha qilayotgan aziz teletomoshabinlar. Assalomu alaykum yaxshilar. Oradan bir hafta vaqt o'tib, yana shanba oqshomida Farg'ona oqshomlari ko'rsatuvi orqali sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz va har bir ko'rsatuvimizda siz sevgan ijodkorlar tashrif buyurmoqda. Va bugun ham men yolg'iz emasman. Ijtimoiy tarmoqlarda o'z qo'shiqlari bilan muxlislarni qalbiga yurak kirib borgan ajoyib iqtidorli ijodkor Bunyodbek Odilbekov bugun ko'rsatuvimiz mehmoni. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Avvalambor assalomu alaykum. Farg'ona telekanal orqali, Oyna Jahon orqali, Zangori kanal orqali hurmatli ko'rib turgan ota-onalar, aka-opa-singillar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Farg'ona oqshomlari ko'rsatuvini muxlislarimiz kuzatib boryapti, juda ham zo'r bo'lyapti. Taklif qilganlarda boshimiz ko'p kelyapti. Rahmat. Albatta siz bilan mazkur ko'rsatuvni mana tasvirga olishlarini maslahatlashayotgan vaqtida haqiqatan ham ushbu ko'rsatuvni ko'ryapman degan bir iliq bir fikrlaringizni bildirdingiz. Bu uchun sizga rahmat. Ko'rayotganingiz uchun ham taklif qildik. Sog' bo'ling. Ustozlarimiz chiqib ijrolar qilishyapti. Ko'rsatuv o'zi qiziq bo'lyapti. Ota-onam bilan 2 marta, 3 marta ko'rdingiz. Yoqqanicha biz ham niyat qildik. Mana bugun taklif qildik. Xursand bo'ldik. Albatta biz ham kelganingiz uchun xursandmiz. Farg'onaga xush kelibsiz. Endi Bunyodbek, bu tashrifingiz birinchi tashrif emas, chunki juda ham ko'p kelgansiz Farg'ona shahriga, to'g'rimi? Xizmat safari bilan to'ylarga kelgansiz, tadbirlarga kelgansiz. Farg'ona viloyati o'zi asli san'at o'chog'i desak ham bo'ladi vodiy bo'yicha, chunki san'atni yaxshi ko'radigan insonlar ko'p, bitta san'at qadrga ham yetishadi. Tadbirlarga, to'ylarga juda ko'p kelamiz. Va o'zingiz ham chaqirgansiz ko'p. Ko'p yillar xizmatida bo'lganmiz. Boringlarga shukr. Endi har bitta inson bilasizmi, shu qaysidir sohaga kirib kelishdan avval kimlargadir havas qilib kirib keladi, to'g'rimi? San'at olamiga. Aha, san'at olamiga. Umuman hamma sohaga bir nazar soladigan bo'lsak, misol uchun shaxsan o'zimda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Ustoz jurnalistlarga havas qilganman va mana shu yo'lni tanlaganman, mana shu yo'nalishni tanlaganman. Sizchi, shu san'atkor bo'lishingizdan avval kimlarning qo'shiqlarini ko'proq tinglardingiz, kimlarga havas qilib mana shu san'atga qadam qo'yib kirib kelgansiz? Xo'p, ilohim joylar jannatdan bo'lsin. Ustoz san'atkorimiz Shuhrat Qayumov. Olamdan o'tgan insonimiz. Ustozning qo'shiqlarini ko'p eshitardim. Shu yoshligimdan biz ham oilaviy muxlis bo'lganmiz u insonga. Shu insonni ijodlariga, ovozlariga juda ham bir ko'p fanatli qilganmiz. Oilaviy va o'zim ko'p eshitardim. Va shu insonni eshitib, ustoz san'atkorimiz Ozodbek Nazarovga eshitib, san'atga qadam qo'yganmiz. Ko'proq shu ustoz san'atkorimiz Shuhrat Qayumov qo'shiqlarini ko'proq aytib turaman. To'ylarda va tadbirlarda boshqalarda. Demak, siz bugun yolg'iz kelmagansiz. Albatta, so'zlar bilan kelganmiz. Taklif qilsangiz, mayli, mayli, mayli. Yo'qo, sizning borligingiz unutdim. Yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlar kesilgan bu dunyoda yolg'iz umid borligingiz unutdim. Umidlar kesilgan bu dunyoda yolg'iz umid borligingiz unutdim. G'animatim, omonatim, onajon. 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 Oshno topdim, va lekin do'st topmadim. Oh, ko'ngilli bir qora kuz topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. G'animatim, omonatim, onajon. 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 Goho falak menga bag'ri
taş geldi. İşar genim garim yıldaş geldi. Ahmet gitse hamme küldü üstümden. Fakat sizin gözünüz yaş geldi. Haki payın gizli gözüm gelsin. Uzun yarım künlin gizli tuldurayı bir çekege sürüp koyup dünyanın uğur bulup yanınızda oldurayı bir çekege sürüp koyup dünyanın uğur bulup yanınızda oldurayı. Ganimetim, amanetim, anacan. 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 Hayır, hayır. Cüdayım çıraylı icra buldu. Ustaz Xonandan hamma qo'shiqlari zo'r. Albatta. Ayrılık, netay, tarona. Siz o'shami qo'shiqlari. Har bir insonni qanaqadir bir yuragiga kirib borgan. Har bitta odamni ichlariga yurak-yurak kirib borgan qo'shiqlar. Yani ijrolarimiz davomida kamchilik bo'lgan bo'lsa uzrim so'raymiz. Biz ustozlar ko'radi. O'zimiz teng quruq aka-ukalarimiz ko'radi va ustozimizni ko'ramiz. Undan yosh katta kichik bo'lsa ham hammalar uzrim so'raymiz. Ijrolarimiz davomida kamchilik bo'lsa. Hozir konsertlarimiz arafasida repetitsiya ketyapti. Ovozlarimiz o'zimgina og'riqlar bor. Demak, konsert qo'ymoqdasiz, to'g'rimi? Qayerda? Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida, madaniyat markazida 14 fevralda soat 14:00 da. Demak, jonli ijrodagi konsert dasturi bo'lib o'tadi. Endi hozirda endi konsert dasturiga ham alohida tayyorgarlik ko'rmoqdasiz va shu bilan birgalikda umuman olganda mana shu viloyatimiz bo'ylab turli tumanlarda ham hali oldinda konsert dasturlari ham bor. Farg'ona viloyati bo'ylab 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi kuni Xudo xolasi Alloh nasib qilsa Farg'ona bo'ylab butun konsertlarimizni namoyish etamiz. Bitta o'zi emas, qolaversa butun O'zbekiston yulduzlari bilan. Demak, gala konsert. Gala konsert bo'lib o'tadi. Onajonlarimiz ishtirok etadi. Albatta siz. Hurmatli onajon bajonlarimiz ko'ngil ko'tarish maqsadida gala konsert bo'ladi. Hammalarni taklif qilamiz. O'zi ayollarimiz bilasizmi, har bir qo'shiqni juda ham yaxshi ko'rishadi. Menimcha ayollarimiz uchun ham bu eng yaxshi sog'i bo'ladi chunki bayram arafasi endi bahor kelsa bu yangilanish, yosharish fasli har bir insonda nafaqat tabiatda balki insonlarda ham qanaqadir bir uyg'onish paydo bo'ladi. Ayollarimiz ko'ngillarini yosharish maqsadida va Navro'z olamiga yaqinlashdan 8 mart bilan bayram va tabriklab hammalarni gala-konsertimizga taklif qilamiz 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi kunlariga. Albatta. Endi har bir inson shu bolaligidan har xil sohalarga qiziqib ko'radi-ku. Endi chunki bola bo'lgandan so'ng hamma narsaga qiziqish bo'ladi. Yosh ulg'aygan sari hammani dunyo qarashi, fikrlashi o'zgaradi. Siz shu bolaligidan qiziqqanmisiz san'atga? Keyinchalik qiziqish uyg'ondimi sizda? Endi biz yoshligimizda shu Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida tug'ilganman. Yoshligidan san'atga ishtiyoqim bo'lgan. Ko'p. Men ko'proq yoshligimda kraska bankalari bo'lardi, chalardim. Qo'shnilarimiz kulardi. Birga olib kelmabsizda. Bir bolalikni eslardi. Uni endi ikki tomondan osib turib, bu tomondan qornimga boylardim, urib yurardim. Lekin qo'shiq aytmasdim. Ko'p hind kinolar ko'rgan ekanman. Bo'lardi. Hind kinolarida shunaqa holatlar ko'rardi. Haligi Saqovsiz ishqorsiz sevgi degan muhabbat shu qo'shiqni ko'rib ishtiyoq bo'lgan. Keyin shundan chalib o'rganib, keyin yoshligimda rahmatli buvilarim o'tib ketdi, buvim bilan bobom rahmatli Toshkentga olib ketib, Toshkentda o'qitishgan san'at bo'ladi. San'atdan 12 yil tahsil olganman Toshkentda. Toshkentdan kollejni bitirganman. Konservatoriya O'zbekiston davlat konservatoriyasida ishq ixtiyorli bolalar ichida o'qiganman. Yo'nalishimiz an'anaviy xonandachilik o'zi. Muzikali sohamizda 12 yil tajriba. Endi bezgi bu savolni bermadimda, sababi hozirgi kunda deylik, hozirgi kunda juda ham ko'pchilik o'zi san'atni tushunmaydi, lekin qo'shiq aytayotganlar. Albatta, albatta. Shuning uchun beryapmanki, demak sizda o'sha san'atga bo'lgan mehr, muhabbat bolalikdan shakllangan. Bolalikdan bo'lgan albatta. Dadam yoshliklarida shu armon qilganlar, bo'la olmaganlar, san'atkor bo'laman deb. Endi qanaqadir sharoit, taqdir taqozosidan bo'la olmaganlar. Niyat qilib qo'yganlar va bizga Alloh yuqtirgan bilmadi, mana Alloh nasib qildi. O'zi oilada bittasiz. Bitta o'g'il, bitta men. Boshqa yo'q, boshqa bo'lmagan.
Endi ikkita singil yo'q. Ular boshqa sohada. Ular boshqa sohada. Shunday endi qiz bola palaxmon toshi deyishadi. Qayerga otsa o'sha joyda, o'sha joyda baxtli yashash kerak. Endi sizni ko'pchilik muxlislar biladiki, o'sha o'rtog'imga tegib ketgan qiz. Shuni bu yaralish tarixi qanaqa bo'lgan? Bu qo'shiqni shoirlarimiz o'sha qalamiga mansub Komilaxon Choriyeva degan singlimiz yozganlar Surxondaryo viloyatidan. Biz Surxondaryo viloyatining shu Jarqo'rg'on qishlog'ida qo'shiq dunyo she'r dunyoga kelgan ikkita do'st o'rtasida bo'ladi. U qizimizning qishloqlarida bitta do'sti shu ishlagani ketadi, bir do'sti armiyaga ketib qoladi. Shu ikkita do'st qaytib kelib, shu do'st ketib qolgandan she'r dunyoga kelib va qo'shiqni yaralashi o'zimiz Uchqur'on viloyatida yaralgan. She'r olganmiz, singlimizdan iltimos qilib chiqib kelishi joyi shu Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'onda bo'lgan. O'sha yerda yaralgan. Shu qishloqda sodir bo'lgan holatni xudosin hodisa. Demak, real voqealikka asoslangan. Ko'pchilik savol beradi, siz sevganingiz o'rtog'ingiz tegib ketganmi? Yo'q, biz demagan. O'zi she'r shuna yozgan. Ko'pchilik yoshlari nimasi bo'lganda? Ko'pchilik muxlislarda shunaqa narsa bo'ladiki, xonanda tomonidan qaysidir mavzuda qo'shiq kuylansa, bu o'sha xonandaning dardimikin degan bir savollar ko'p bo'ladi. Shuning uchun menimcha shu savolni ko'p bergan bo'lsa kerak sizga. Ko'pchilik berishadi, bo'lganmi? Yo'q, men sevganim bo'lgan, lekin o'rtam tegib ketmagan. Tushunarli. Keling, hozir mana shu qo'shiqni sizdan eshitamiz. Anundan so'ng yana suhbatimizni davom ettiramiz. Azizlar, Farg'ona oqshomlari ko'rsatuvini tomosha qilishda davom eting. Tilingancha turibdi hamon yuragimda siz qoldirgan iz endi menga bo'ldi-ku armon ey o'rtog'imga tegib ketgan qiz tilingancha turibdi hamon yuragimda siz qoldirgan iz endi menga bo'ldi-ku armon ey o'rtog'imga tegib ketgan qiz Pardalar Menge yendi kılmayın sardalar Kütaman de bir vadalar ey. Ortağım getirip getgen kız Buldu kotarıldı pardalar Menge yendi kılmayın sardalar Kütaman de bir vadalar ey. Ortağım getirip getgen kız Onasidan yuzun burolmay Davronimda davrun surolmay Otasiga qarshi turolmay O'rtog'imga tegib ketgan qiz Bir so'zli bir qitli bo'lindi Tinim tinchib taxtli bo'lindi Nima derdim baxtli bo'lindi O'rtog'imga tegib ketgan qiz Ortağım getirip getken kız
Azizler Farg'ona oqshomlari ko'rsatuvda davom etamiz va bugungi mehmonimiz o'zingiz mana qo'shiqlarni tingladingiz Bunyodbek Odilbek bo'ladilar. Qalay zerki qolmayapsizmi? Yo'q, zo'r. Asosiy kayfiyat zo'r albatta. Zerkishlar yo'q, yaxshi bo'lyapti zo'r. O'zi Zangiroydan oqilgan ham biz xuddi shuni tomosha qilardik. Ichkaridagida boshqa holat. Bu yerda atmosfera boshqa, bu yerda atmosfera boshqa, lekin zo'r. Ko'rsatuv gap yo'q. Maza bo'lyapti. Endi yana bitta narsaki, bu o'zi sizga tegishli qo'shig'i. Bilishimiz bo'yicha juda ham ko'p xonandalar tomonidan, yosh ijodkorlar tomonidan kuylangan bu qo'shiq. Shohirbek Ergashevga xonamiz. Biz endi Uchqo'rg'ondan bo'lsak, bola 3-dan, shu bola u yerdan o'zlari so'rab ijro qilganlar. Endi ko'pchilik Shohirbek ukamizni qo'shig'i deb o'ylaydi. Yo'q, o'sha o'zi asli bizniki. O'rtamdagidan qo'shiq muallifi o'zimman. Endi Shohirbek ukamiz so'rab ijro qilganlar. Shu. Endi bitta bu qo'shiq emas, boshqa hit qo'shig'imiz ham bor, Soxta do'stlarim qo'shig'i. Endi biz musofirlikda ko'p yurib qolganmiz, 11 yillar xizmat qilganmiz shu yerda. Endi oilaviy sharoitdan ketib, o'sha yerda bu qo'shiq yozilgan, u yerda musofirlarga hit bo'lgan bu qo'shig'imiz. Endi o'rtamizda ketgan qiz faqat O'zbekistonda hit bo'ldi. Shvetsiyada ko'p ko'rib tanishadi. Siz o'rtamizda ketgan qo'shig'ingiz bor, boshqa qo'shig'ingiz yo'qmi? Mana shunaqa savollar berishi mumkin. Ko'p savol berishadi, internetdan yozishadi ko'p, lekin qo'shig'imiz Rossiyada shu musofirlikda yozilgan Soxta do'stlarim qo'shig'i bor. Qiyinchiliklardan. O'z ijodingizda nechta mualliflik qo'shig'ingiz bor? Mualliflik qo'shig'imiz hozirda 13 ga yaqin yetdi. 13 ta yaqin yozgan, albom bo'lib qoldi. Dog'ozda tez kunlarda albom chiqamiz. Endi ko'pchilik ijodkorlarda shunaqa narsa bo'ladiki, mana ko'p san'atkorlar keladi, qo'shiqlar ko'p, bu hali chiqmagan qo'shiqlar bor deyshatdi. Menimcha sizda ham shu hali olib qo'yilgan qo'shiqlar bo'lsa kerak. Qo'shiqlarimiz ham bor va chiqqan qo'shiqlarimiz hozirgi kunda 12 ta, 13 ta bo'lib qolgan. Albom bilan beriladi hozir tez kunlarda shu konsertimizdan keyin albatta. Tushunarli. Hozir qaysi qo'shiqni eshitamiz endi? O'sha to'xsoq do'stlarimga aytaylik. Mayli, mayli. Eshitinglar. Yiqilib yig'laganimda, xiyonat qilmaganimda, men sizni o'ylaganimda, o'zimni mehribonlarim, eh meni ishonganlarim. Yiqilib yig'laganimda, men sizni o'ylaganimda, o'zimni ishonganlarim, eh meni soxta do'stlarim. Ko'zingiz ko'r bo'lib qoldi, ey so'zingiz zo'r bo'lib qoldi, avazni sindirdi qo'ydi, ey o'zini ishonganlarim, eh buni suyanganlari. Ko'zingiz ko'r bo'lib qoldi, ey so'zingiz zo'r bo'lib qoldi, dilshodni sindirdi qo'ydi, ey o'zini ishonganlari, eh buni suyanganlari. Sizni deb yugurdim qancha, vodiyni ko'rmadim ancha, yuzsizligi bo'larmi shuncha, o'zimni ishonganlarim, bahosi arzon do'stlarim. Sizni deb yugurdim qancha, vodiyni ko'rmadim ancha, yuzsizligi bo'larmi shuncha, o'zimni ishonganlarim, eh meni soxta do'stlarim. Hoyal, soxta do'stlar yo'q bo'lsa, har bir insonni atrofida, har bir insonni yonida chin do'stlari, chin do'stlari hamisha ko'p bo'lsin. Yorug' qaro kunlarda turib yurgan do'stlar ko'p bo'lsin. Bizda shu do'stlar ko'pligidan soxta do'stlar bo'lgandan yozganmiş qo'shiqda. Dunyo kelgan va shundan keyin do'stlarim baribir qaytib kelgan, men yonimga yaqin olgan. Uylon chin do'stlar ko'p bo'lsin. Zo'r bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Endi nima deb o'ylaysiz? Nima uchun mana shu qisqa fursatlarda gitarada qo'shiq aytish O'zbekistonda ommalashib ketdi? Bunga sabab nima? Xo'p. O'zi kim birinchi boshlab bergan buni? Bu gitara chalishni birinchi boshlab bergan akamiz, yaxshi ijodkor, hurmat qilamiz. Endi bizdan katta ustozimiz bo'lgan Doston Ergashev. Undan keyin Jaloliddin Ahmadaliyev. Chunki bilasizmi, shu Doston Ergashev bilan intervyu olgan vaqtimda ular birinchi o'zim boshlab berganman degan so'zni aytgandilar. Albatta bo'lgan, chunki men o'sha payt musofirlikda ko'rib yurgan paytimda ham Doston aka Ergashev Turkiyada chalardilar. Chalib qo'shiq aytardilar, men ko'rardim. U payt faqat men o'tirib olib jonli aytardim, bez muzika chaladigan narsam yo'q aytardim men.
Şu birinci dostanı geri geç çalış başına geldi. Kim Jordan ne kadar Ahmet Ali gibi. Devam ettirdiler. Ben hazır normal aşk ettim. Ben ökemizden çeli yaptım. Hazır günde hakikaten çüdeyim ki bana maktab ki borsiz ama kestur oligoh ki borsiz ama albatta anışı oligoh da hiç bulması bitti sınıfta değilik bitti gitara çöledin. Bola bor bor. Doğruyu talenti bola çüdeyim kub. Sözlerimiz aytgan de kattalarım yoksa yol veriş gerek. Yaşlarım çıksın. Talenti bola bor. Hemen argüman hatırlayalımız gitara çalışan bola kubu yursun. Uzbek sanatı yükselsin olayımız. Albatta albatta. Bunu Yodbek nima uchun qo'shiqlar shu radio telekanallarida kam qo'yiladi? Bizga nima sabab? Xo'p, bu juda ko'p savol beriladigan savollar beryapsiz. Bizda endi to'g'risini aytsam, biz shu musofirlikdan kelganimizdan keyin bir o'zimman. Bizning asosiy moddiy tomon bilan va homiy tomondan qiynalamiz ko'p. Shuning uchun men faqat o'zim ijod qilaman. Qo'shiqlarim hammasini o'zim yozib, o'zim to'g'irlab chiqaman. Faqat aranjovka qilamiz xolos. Qo'shiqlarimizni aranjovka qilgan insonim Sabozov aka Botirov yordam qiladi bizga. Bizda homiy tomondan, moddiy tomondan qiyinchilik bo'lgan sababli faqat o'zimiz kam-kam qo'shiq chiqaramiz shunaqa. Ko'p joyga sekin-sekin xudo xolsa harakat qilamiz baribir. Lekin hozirgi kunda to'ylarga ham borib turasiz. Albatta, xizmatlarga ko'p chiqamiz. Farg'onaga ko'p kelamiz mana. Voha tomonlarga, Andijon, Namangan. Baribir endi haligi pillapodaga ham sekin-sekin chiqasiz, etap-etap xudo xolisa nasib qilsa yaxshi bo'ladi. Albatta. Aytadi-ku, mehnat mehnatning tagi rohat, albatta. Inson harakat qilsa, mana shu harakatini kun kelib rohatini ham ko'radi. Ijodingizda duet qo'shiqlar ham bormi? Mana shu Jaloliddin bilan, Doston Ergash bilan, qaysidir mashhur xonandalar bilan. Xo'p, bir yaqin uka xonimiz Jasurbek Yumatov degan uka xonimiz bilan Ketdingiz bir so'z turing degan duetimiz bor, aytilgan. Doston Ergashev bilan biz yaqin taklif berdik, uylariga ham bordik, birlar kutib oldilar, saromaniya qilib mehmon qildi, o'tirdik, zo'r taklif qilib iltimos qilsak, albatta birga aytamiz deyildi. Endi shu aka-uka o'rtasiga tushadigan mavzu qidiryapmiz. Endi ruschasiga aytgan tema, o'zi aka-uka aytilgan mavzu. Mavzu qidirilyapti. Xudo xolisa albatta Doston Ergashev bilan hamda Jaloliddin Ahmadaliyev bilan albatta duet bo'ladi. Tez kunlarda va shu ko'p konsertlarda Jaloliddin bilan birga qo'shiq aytganmiz. Jaloliddin aka Ahmadaliyev bizni qo'shig'imizni shu Sog'dozlar qo'shig'ini yoqtiradilar. Bir duet aytganmiz. Men ham u insonning qo'shiqlarini yaxshi ko'rib aytaman. Xizmatlarda, o'zimiz tadbirlarda omadlarni bersin doim. Hozircha qaysi qo'shiqni muxlislarga taqdim etamiz? Hozir premyera bo'lganiga ko'p kun bo'lmadi. Yo'qotdim taronamiz chiqdi yaqinda. Shu qo'shig'imizni e'tiborli havola qilamiz. Bir eshitib baho berishadi. Marhamat, davom etamiz. Sensizlikka mahkum men nechun Qara yurak yig'laydi didor Seni jonim yo'qotdim bugun Yuragimda oqlarim uzun Sensizlikka mahkum men nechun Qara yurak yig'laydi didor Seni canım yo'qotdim bugun Qoshlari yo'q xilolim yig'laydirmang nigorim Begonasiz begoyim sizni bugun yo'qotdim Qoshlari yo'q xilolim yig'laydirmang nigorim Begonasiz begoyim sizni bugun yo'qotdim Yodimda yeding, har kungide yonimda yeding Armonim, armonim mening Seni canım yo'qotdim bugun Ko'zlaringda yosh to'lar nechun Seni canım yo'qotdim bugun Kechagina yodimda yeding, har kungide yonimda yeding Armonim, armonim mening Seni canım yo'qotdim bugun Gözlerinde yaş duler neçin Seni canım yubattım Bugün ey Koşları yay hilalim Yığlayın ben ne görürüm Bir gönlensiz bir gayim Sizini bugün yubattım ey Koşları yay hilalim Yığlayın ben ne görürüm Bir gönlensiz bir gayim Sizini bugün yubattım
ay xilanım yığlayırmən yarım begonasız begoyim sizni bugün yuqatdım qoşları ay xilanım yığlayırmən yarım begonasız begoyim sizni bugün yuqatdım. Yo'qotdim deb nomlangan yangi qo'shiq Farg'ona telekanali orqali Farg'ona oqshomlari ko'rsatuvida mana taqdim etildi. Yo'qotdim. Bu kimni dardi? Bu o'sha biz qatori va bizdan kichkina, bizdan biz tengqur, bizdan katta insonlar. O'zi yosh qatoridan Muhammad bo'ladi-yu. Yo'qotganlar, ayrilganlar haqida aytiladi. Aytilgan va hozirgi nima desa bo'ladi? Yoshlar o'rtasida eng keng tarqalgan bir mavzulardan biri. Albatta. Ayrılık haqida bo'lgan sabr, yoshlarimga sabr tilayman. Baxtli bo'lsin yoshlar. Yoshlar aytadigan. Albatta, bu shunchaki qo'shiq, chunki qo'shig'i orqali ham inson qanaqadir bir qalbi taskin topadi, to'g'rimi? O'zini muxlislari topadigan umiddaman va yoqqanda yoqqan bo'lsa juda xursand bo'laman. Mehnatimiz samarasini bersinlar. Birinchi qo'shig'ingiz qaysi bo'lgan? O'sha musofirchilikda mehnat qilayotgan muhojirlar yurgan paytlarimizda birinchi qo'shig'imiz Soxta do'stlarim bo'lgan. Undan keyin Bevafolar haqida qo'shig'imiz chiqarganmiz. Şu musafirciler yürüyor, koyan kuşlarımız hepsi bitti. Bugün. Musafirciler yürüyen yerler kuşlarını çıkar yalnız. Ona mı yardım edip gelmem şu kuşları? Şu kuşlardan bir canlı et versin. Mayla, mayla, mayla. Arzuları konu tutkunda Uğul olmayın doğrunup tunda Farzandların sağınıp künde Musafirde yürgen ayollar Olislarda yürgen ayollar Ey Tong saharden yul olar içge Bakarını almaşıp kışge Ey Kolar kancı gıybet mişmişge Musafirde yürgen ayollar Olislarda yurgan ayollar Topganingiz bo'lsin asal qand Hech bir kimsa berolmasin pand Ey bardoshlar tog'lardan baland Musofirda yurgan ayollar Olislarda yurgan ayollar Sağ olun. Birinchi qo'shiq mana Soxta do'st deb aytib o'tdingiz. Shu qo'shiqni taqdim etganingizda muxlislar qanaqa kutib olgan? Sizda qanaqa bir hissiyotlar bo'lgan? Qanaqa bir hayajonlar bo'lgan? Qo'shiq yozilib chiqqanda bir kun ertasi kuniga biz oddiy musofirlik degan inson buni yodlab bo'lganmiz. Bir kunda juda ham katta prosmotrlarga ega bo'lgan. Hozir mana 12 million, 13 million, salkam 15 million prosmotr bor qo'shiq dunyoga. Endi eng asosiysi shu do'stlar ko'pchilik Soxta do'stlar desam, do'stlar yaxshilar ko'p deydi. Albatta do'stlar chinlar yaxshisi ko'paysin. Albatta, lekin juda ham to'g'ri aytasiz. Insonning eng yaqin do'sti bu uni otasi, onasi. Vaqtimizga hamisha ana shu mehribon insonlarimiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Va yana qanaqa mavzularda qo'shiq kuylamoqchisiz? Hozirgi kunda mana ko'proq ijtimoiy tarmoqlarda juda ham faolsiz. Mana ko'rsatuvimiz avvalda aytib o'tganimdek, muxlislar sizdan qanaqa mavzudagi qo'shiqlarni kutishmoqda? Hozir yangi mavzuda qo'shiq yozganmiz, folbinlarga ishonganlar haqida. Hali qo'shiq chiqmadi, lekin chiqsa ajoyib yoqadi degan umiddaman, chunki bor bunaqa insonlar yo'q emas, bor. Opa-singillarimiz ko'plar xafa bo'lib yozgan taglariga Endi ruxsat bersangiz bir kulbetni aytib o'ramiz. Aytamiz. Shirk keltirib Xudoga do'zax o'tda yonganlar, bu yolg'on shu dunyoda folbinga ishonganlar. Ey 20 dan o'tib yosh, yuraversa suqqa bosh, aqli kalta qaram qosh, folbinga ishonganlar. Shirk keltirib Xudoga do'zax o'tda yonganlar. Bu yolg'on shu dunyoda folbinga ishonganlar 20 dan o'tib yosh yuraversa suqqa bosh aqli kalta qalam qosh folbinga ishonganlar Bu hodisa ham o'zimiz ko'zimiz oldida bo'lgan hodisa bo'lgan bo'lib va she'rlari ham iltimoslarga binoan yozilgan. Biz ko'proq bo'lgan voqealarni va o'zimizdan kelib chiqib, o'zimdan kelib chiqib yozaman qo'shiqni. She'rlarni ko'pincha o'zingiz yozasiz. O'zing yozaman, lekin shoirlar bilan kamdan ham ishlaymiz. Hozirda shoirlarimiz Farhodbek degan shoirimizni ishlayapmiz.
ve şu Kamila Xon singlimiz, Ulug'bek Saloh, Sobijon Ishtemir bilan birlashlaymiz. Lekin ko'p shoirlar bilan ishlaymiz asosan shular bilan va o'zimiz ko'proq yozamiz. Baribir hozir kunda eshituvchilar ham oldi qosh so'zlarga u qadar bir xushlamay qo'yganda. Albatta, shu hayotda bor narsalarda qo'shiqni ko'proq tushyapti. Kuylasa ana shu narsa muxlisaga juda ham tez yetib boryapti-da. Oldingidek zarlab katta nimalarga hozir hojat qolmagan. Eng asosiysi hammasi Xudodan. Keyin ko'proq insonlar oddiylik xohlab qolishgan. Çünkü katta ko'rsatuvchilar odam zerikkan. Xudodan so'raymiz ki, en asosiysi hammani omadini versin. Ve shu qatorda sizga ham, tomoshabinlarga ham, bizga ham. Albatta. Hamma aytadi, hamma qatori o'zingizga so'rasang beradi. Albatta. Siz ham hamma qatori hammaga so'rab, o'zingizga ham so'rab olyapsiz. Hozir mana ko'p qo'shiqlaringiz, eshitimli qo'shiqlarda, og'ir bosiq qo'shiqlar ijodingizda shoh raqsbob qo'shiqlar ham bormi? Hozir kunda lekin ko'p san'atkorlar ko'proq e'tibor berayotgan bo'lsa, shoh qo'shiqlar kuylayaptiki, ko'p san'atkorlarda shu savolni bergan vaqtimda ko'proq to'yga chiqish maqsadi yuqori bo'lib qolgan. En albatta, lekin hozir ko'p san'atkorlar urg'u berilyapti, ko'tarilish uchun medlay og'irroq qo'shiq so'rashadi. Yoshlar bor, kattalar bor. Endi biz o'yin kulgi qo'shiqlarimiz albatta bor. Qachonki to'ylar borligini aytiladi, ijro qilinadi. Sozlarimiz, termalardan qo'shiq aytamiz. Baribir hamma inson yoshlikdan katta bo'lanib eshitib, katta bo'lamiz biz ham san'atkorlarni. Ular ham mehnat qilishgan shu insonlar qo'shiqlarini eng eski oldingi 90-yil, 89-yillarda hitlar aytamiz to'ylarda. Albatta bor. Xolasalik ijro qilib beramiz. O'sha jonlaylik qo'shiqimiz. Mayli. Ko'zlaring aytar menga yuragingning sirini. Sen turib qandoq sevay gulimni boshqa birisini. Ko'zlaring aytar menga durup kandok sevay gülüm başka bir seni can layli varlığım uzun layli yegana gülüm layli bulayım ben vafadari can layli varlığım uzun layli yegana gülüm layli bulayım ben vafadari
Farg'ona oqshomlari davom etadi. Bunyodbek Odilbekovdan bugun nafaqat jonli qo'shiqlar, balki mualliflik qo'shiqlaringizdan ham bahramand bo'lmoqdamiz. Yoqqanidan juda ham xursandman. Yoqdi bo'layman albatta. Biz ko'rib turgan ota-onalar, hurmatli aka-singillar, yoqqan bo'lsa haqimizni roq qo'yishadi. Ko'p mana san'atkorlar nafaqat qo'shiq aytadi, balki qanaqadir biznes bilan shug'ullanadi. Sizchi, nimalar bilan shug'ullanasiz? Bizda faqat qo'shiq kuylashmi? Nimalarga qiziqasiz? Hobbingiz nima? Hobbim eng asosiysi hayvon. Hayvonlarga ko'p qiziqaman, uy hayvonlariga. Chunki dadam kasblari veterinar bo'lganlar, men hayvonga juda qiziqaman. Oilaviy qiziqamiz asosiysi. Hayvon baragan oilaning bir turi, barakasi hisoblanadi. Uyinda bo'lmasa baragan qozon orqalarini qo'yib qo'ydi. Va shu so'zga amal qilganlar biz hayvonga juda ko'p oilaviy qiziqamiz. Asosiysi fermamiz bor, kichkinagina uyda o'zimizga. Va san'at yo'lida davom etamiz. Qur'on tuman madaniyat markazida ham ishlayman, ansambl rahbarligida. O'zimizning kasbimizni davom ettiramiz. Bilasizmi, bir qadrdon aka'mimiz bor-da, Dilshodbek aka, sizni juda ko'p aytadi, juda ko'p maqtaydi. Bunyodbekni yaxshi tomoni ko'p san'atkorlarga, ko'p san'atkorlarni bilasiz, qayerdadir yurgani, qanaqadir chiroyli manzaralarni ko'rsatadi, lekin Bunyodbek qanday bo'lsa, shundayligicha internetda o'zini ko'rsatadi deyshatdi. 2019-yil o'sha payt estradamiz yorqin yulduzga aylanib bo'lgan Muhammadjo Tabibim osi chiqdi, hit bo'lganda. Keyin o'sha paytda akaxonlarim deb chiqdilar. O'sha musofir yurtiga borgan paytlarida duet aytganmiz shu inson bilan. Onam bilan chetda turib, ko'p inson rasmga tushyapti shu inson bilan, biz niyat qilib yig'lab. Men ayamga, aya, xudo xolisi biz bilan rasmga tushamizmi odamlar? Nima desam, ey bolam, xudo xolisi zo'r bo'ladi, ayam yig'lab duo qilyapti, o'zim bitta yig'layapman. Duet aytishda ancha kutib qoldik, biz bilan duet aytdilar, yo'q demadilar. Va o'sha paytda niyat qildimki, ayam aytdi, bolam hech qachon sen o'zgarmagan. Insonlar seni hurmat qiladi har doim va hurmatligingda qol. O'zingni unutsang, o'sha kundan boshlab sen boshqacha inson bo'lasan dunyoda. O'zingni unutmagan. Endi men dadam oddiy veterinar, fermada veterinar ishlaganlar, onam metfestra bo'lib ishlaydilar. Shuning uchun biz oddiy inson bo'lgan sababli oddiyligimizni qolish xohlaymiz. Insonlik oddiylik yoqadi o'zi aslida. Jalol Ahmadaliyev oddiylik, buyuklik oddiylikdan boshlanadi. Albatta. Ishlagan biz shuning uchun hurmat qilamiz, uning insonga salomat bo'lsin. Omad tilayman. Endi muxlislar sizdan yana menimcha jonli qo'shiqlarni qachon kuylarkan deb kutib turgan bo'lish mumkin. Ustoz qo'shiqlarini kuylaydi. Mayli, qaysi qo'shig'ini? Sizni sevolmasam netay qo'shiqlar. Netay taroni juda ham mashhur. Qo'limdan kelgan joyda. O'z davrida eng hit bo'lgan qo'shiqlardan biri. Albatta, men jurnallar davomida so'zlarda xato bo'ladigan bo'lsa, oldindan sizlardan, ota-ona hurmatli ota-onalarimizdan, ustozlardan uzrim so'rayman, chunki biz yoshmiz, beaytaradigan qo'limizdan kelgan ijro qilamiz. Umr yo'ldoshi boshqa yo, ish savdosi boshqa ekan. Umrim siz bilan o'tsa-yu, sizni seva olmasam yetar. Umr yo'ldoshi boshqa yo, ishq savdosi boshqa ekan. Umrim siz bilan o'tsa-yu, sizni seva olmasam netay. Aytsam tilim, aytmasam dilim, kuyar jonim, boq men netay. Yolg'iz onlogan ayon sirim, sizni seva olmasam netay. Aytsam tilim, aytmasam dilim, kuyar jonim, boq men netay. Yolg'iz onlogan ayon sirim, sizni seva olmasam netay. Bunca aram parvonasiz, ishqimda kuyib yonasiz. Siz hammaga teng yoqasiz, lekin men seva olmasam netay. Sizni seva olmasam netay. Aytsam tilim, aytmasam dilim, kuyar jonim, boq men netay. Yolg'iz onlogga ayon sirim, sizni seva olmasam netay. Aytsam tilim, aytmasam dilim, kuyar jonim, boq men netay. Yolg'iz onlogga ayon sirim,
sizni sevolmasam yetar. Ko'ngil so'rar yor topdim-u, ko'ngil sevar yor topmadim. Ming zo'rladim yuragimni, ishqim sizga uyg'olmadi. Bu dunyodan endi yorab shu dard bilan o'tsam kerak. Bilolmadim baxtni demak, sizni sevolmasam netay. Bu dunyodan endi yorab shu dard bilan o'tsam kerak. Bilolmadim baxtni demak, sizni sevolmasam netay. Birga aytsam tilim aytmasam dilim, kuyar canım ah men yetay. Yolg'iz Allohga ayon sirim, sizni sevolmasam netay. Aytsam tilim aytmasam dilim, kuyar canım ah men yetay. Yolg'iz Allohga ayon sirim, sizni sevolmasam netay. Sizni sevolmasam netay. Sağ olun. Rahmat. Suhbatimiz so'ngida aytmoqchi bo'lganim, qanaqa endi rejalar bor oldinda. Mana aytib o'tdingiz boya hali konsert dasturi, mart oyida yana konsert dasturlari. Albatta. Yangi qo'shiqlar menimcha bor. Orqama ketgan bir mamlakatdan 3 ta klipimiz taqdim etiladi. Xudo xolasa va 14-fevral kuni o'sha Namangan viloyati Qur'on tuman madaniy markazida soat 14:00 konsertimiz jonli ijro. Sizni ham taklif qilaman. Rahmat. Va kadrlarda ishlayotgan, mehnat qilayotgan akalarimizni taklif qilaman. Hurmatli ota-onalarni taklif qilamiz va 5-6-7-8 kunlari Farg'ona bo'ylab jonli konsertimizga va gala konsertga hammalarni taklif qilamiz. Konsertdan so'ng albatta yangi qo'shiqlarimiz taqdim etiladi. Sizga ham rahmat. Bugungi tashrif uchun, suhbat uchun, qo'shiqlar uchun maza qilib bugun teletomoshabinlarimiz bilan birgalikda qo'shiqlaringizdan bahramand bo'ldik. Asosiysi bugun sizni ko'ngil kechinmalaringizga ham kirib bordik. Albatta. Eng asosiysi taklif uchun katta rahmat. Hech qachon mehnatdan oyog'ingizlar qo'llar tolmasin. Rahmat. Eng asosiysi Farg'ona oqshomlar ko'rsatuvi omad tilayman. Bardavom bo'lsin, parvozlar ulkan bo'lsin. Har doim O'zbekiston tinch bo'lsin, osmonimiz safomiz, yurtboshimiz omon bo'lsinlar. Tinchligimiz ko'z tegmasin. Meni kuzatib turgan ota-onalar umrlari uzoq bo'lsin. Har uyda to'y bo'lsin. Parkinglarimiz ishlamay qolsin, iskorlik yurmay qolsin, tinchlik bo'lsin, faqat to'g'ri xonada ishlasin. Omad tilaymiz, ota-onamiz baxtimiz sog' bo'lsin. Meni kuzatib turgan insonlarga hammalarga omad tilayman. Oilaviy tinch va xotirjamlik mukammal baxt tilayman. Ota-onamga rahmat aytaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Bunyodbek Odilbekov bugun Farg'ona oqshomlari ko'rsatuv mehmoni bo'ldi. Nafaqat o'zlari, balki bugun jamoangiz bilan keldingiz. Jonim aka, davlatga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Sizlarga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Boringlarga shukr. Taklif uchun rahmat yana bor. Yangi yaxshi qo'shiqlarni kutib qolamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Aziz tomoshabinlar, bugun ko'rsatuvimiz Farg'ona shahrida joylashgan Konsul fotostudiyasida tasvirga olindi va albatta jamoamiz nomidan ushbu fotostudiyaga ham minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Yaxshi kunlar hayotingizda ko'p bo'lsin. Kelgusi Farg'ona oqshomlari ko'rsatuviga qadar salomat bo'linglar.